Samolyotim Surgut shahriga xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Mahalliy vaqt bilan soat 6:30 daqiqa o'tdi. Havo harorati 20 daraja e'lon qilindi. O'zingizdan hurmatlikni iltimos qilamiz. Kamarlar taqilsa tobi chiroqni chiqqaniga qadar xavfsizlik kamarlari taqilgan holda bo'lish kerak. Iltimos samolyotda shaxsiy buyumlaringizni unutmang. Kema komandiri Rajab Furkat va ekipaj a'zolarini biz bilan parvoz qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. On behalf of Captain Furkat Rajapov and the crew, we thank you for choosing Uzbekistan Airways Air Company. Thank you for your attention. Bye.